Hurmatlı talabalar, men Samarqand Davlat Meditsina Instituti birinchi ichki kasalliklar va fiziatriya kafedrasi müdürü, tibbiyot fanlari doktori Toir Birkin Sanatovich. Bugün sizler bilan juda og'ir kasallik sifatida e'tirof etilgan surunkali yurak yetishmovchiligi mavzusida muloqot qilmoqchiman. Ma'ruzani boshida sizler bilan o'quv o'yinini o'tkazmoqchiman. O'quv o'yini kim nimani biladi deb nomlanadi. Ushbu slaydda miokard chap qorinchasi sxemasi keltirilgan. Sxema bo'yicha sizlarga quyidagi topshiriqlarni bermoqchiman. Birinchi topshiriq. Sxemadagi o'zgarishlar qaysi kasallikda kuzatiladi? Ikkinchi topshiriq. Kasallikda uchrovchi patolog o'choqlarni nomlarini ayting. Va uchinchi topshiriq. Ushbu kasallikning qanday klinik shakllari bor? Albatta, siz to'g'ri topdingiz. Slaydda yurakning chap qorinchasida transmural infarkt sxemasi keltirilgan. Miokard infarktida yurak mushagida ishemiya, zararlanish va nekroz o'choqlari rivojlanadi. Bu o'choqlarning hosil bo'lishi infarktning davomiyligiga bog'liq. Elektrokardiografik tekshiruvda patologik o'choqlar o'ziga xos belgilarga ega bo'ladi. Ishemiya zonasida ST segmentining depressiyasi, zararlanish sohasida ushbu segmentni yuqoriga ko'tarilib o'lim qanotlarini hosil qilishi, nekroz zonasida esa patologik ko'chish hosil bo'lishi kuzatiladi. Miokard infarktining anginoz, abdominal, aritmik, og'riqsiz, astmatik, serebral, periferik shishli shakllari mavjud. Bu shakllar infarktning joylashgan o'rniga, bemorlar yoshiga, infarktning katta kichikligiga bog'liq. Masalan, sizni o'ylantirib turgan infarktning shishli shakli o'ng qorincha infarkti uchun xos. Sizga ma'lumki, yurak qon tomir kasalliklari aholining umumiy o'lim ko'rsatkichlari ichida birinchi o'rinni egallaydi. Bu o'lim zanjirida miokard infarktining muhim o'rni bor. Miokard infarktining asosiy sababi bo'lib, toj arteriyalarining trombozi hisoblanadi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, infarkt navqiron yoshdagi erkaklarda ko'p uchraydi va erta o'limiga sabab bo'ladi. Shuning uchun ko'chma ma'noda chap toj arteriyasiga beva ayollarni ko'paytiruvchi arteriya deb qaraladi. Ushbu slaydda surunkali yurak yetishmovchiligining ta'rifi keltirilgan. Ta'rif 3 qismdan iborat. Birinchi qismda surunkali yurak yetishmovchiligiga yurak qon tomir tizimi kasalliklari oqibatida kelib chiquvchi alohida kasallik sifatida qaralgan. Ta'rifning ikkinchi qismida yurak yetishmovchiligini yurakning sistolik qonni aortaga tashlab beruvchi va diastolik qonni nasos sifatida venalardan tortib oluvchi faoliyatining buzilishi natijasida rivojlanishi keltirilgan. Ta'rifning 3-chi qismida kasallikning klinik belgilari ko'rsatilgan. Pastdagi suratda yurak shishlariga misol keltirilgan. Yurak yetishmovchiligida shishlar dastavval tananing pastki qismida, oyoqlarda hosil bo'ladi. Yurak shishlari buyrak shishlaridan farq qiladi va kechqurun ko'proq ifodalanadi. Hozirda barcha davlatlarda surunkali yurak yetishmovchiligi juda dolzarb muammo deb sanaladi. Uning tarqalish ko'rsatkichi aholi orasida 2% bo'lsa, 65 yoshdan katta kishilarda uning chastotasi 5 barobar oshadi va 10% tashkil etadi. Qo'rqinchli statistik ma'lumotlar slaydda keltirilgan. Jumladan, kasallikda to'satdan bo'ladigan o'lim 5 marta ko'p uchraydi va 50% bemorlar faqatgina 5 yil umr ko'radi. Respublikamizda akademiklar Anzitlaj Alavi va Ravshan Davlatch Qurbonov ma'lumotlariga ko'ra, kasallikning o'lim ko'rsatkichi barcha o'lim sabablari ichida 50% tashkil etadi. Xo'sh, surunkali yurak yetishmovchilik kasalligining muammosi nega bunchalik og'ir? Birinchi navbatda aholi orasida kasallikning xavf omillari juda keng tarqalgan. Lekin aholining tibbiy savodxonligi bu borada yetarli emas. Xavf omillarini oldini olishga xizmat qiluvchi sog'lom turmush tarziga rioya qilish, jismoniy faollikni saqlash va to'g'ri ovqatlanish tamoyillarini aksariyat kishilar bilmaydi yoki bilsa-da ularga amal qilmaydi. Shuningdek, hozirgacha juda ko'p bemorlar eski usulda faqat yurak glikozlari va diuretiklar bilan davolanmoqdalar. Dispanser kuzatuviga bormaslik oqibatida 20% bemorlar stansiyalar davodan keyin 1 oy, 30% bemorlar esa 3 oy davomida qayta davolanishga muhtoj bo'lishmoqda. Yurak yetishmovchiligini profilaktikasi uchun epidemiyaga aylangan bir qator noinfeksion kasalliklarni yaxshi davolash lozim. Hozirda yurak yetishmovchiligiga eng ko'p olib keluvchi kasalliklarga yurak ishemik kasalligi, arterial gipertoniya, yurakning tug'ma ortilgan nuqsonlari,
kardiyomiyopati ya da miyokardit ve alkalizm kırtılgan. Yürek işimik kasalligi de işimiye tufayli yürekli sistolik küçü. Hipertoniya kasalligi de ise çap korunçanın hipertrofiyası tufayli yürekli diastolik tuluş hacmi pasayadı. Bu ikkala holat yürek yetişmovchilik rivojlanishida asosiy rol o'ynaydi. Yürek nuqsonlarida asosan operatsiyalarni kech o'tkazilishi yürek yetişmovchiligiga sabab bo'ladi. Kardiomiopatiyalar yürek mushaklarining nospetsifik zararlanishi bo'lib, ularning aniq klinik belgilari yo'q va aksariyat bemorlar hansirash va shishlar yuzaga kelgandagina vrachga murojaat etadilar. Miokarditlarning ham klinikasi noaniq. Uchoqli miokarditlarda yürek yetişmovchilik belgilari hamma vaqt ham aniq bo'lmaydi. Idiopatik miokardit hisoblangan Abraham Fidler miokarditda esa yurak faoliyati tez buzilib, qisqa vaqt ichida bemorlar o'limiga sabab bo'ladi. Alkogolizmga kelsak, etil spirti yurak mushagida moddalar almashuvini buzilishiga olib keladi. Yurak mushagida distrofik o'zgarishlar rivojlanadi. Lekin ming afsuski, alkogolizm aholi orasida yildan yilga ko'payib bormoqda. Yurak yetishmovchiligining patogenetik mexanizmlari asosida yurak kasalliklari yotadi. Bu kasalliklar natijasida yurakning sistolik va diastolik disfunksiyasi yuzaga keladi. Sistolik zarb hajmi kamayadi. Periferik tomirlarda qon oqish tezligi susayadi. Organ va tuqmalarda kislorod kelishi kamayib, tuqmalarda gipoksiya yuzaga keladi. Gipoksiya natijasida esa renin, angiotensin, aldosteron kabi tuqma gormonlarining faolligi oshadi. Pravart natijada organizmdan natriy va suv chiqib ketish kamayadi. Tuqmalarda dimlanish va shishlar yuzaga keladi. Surunkali yurak yetishmovchiligi o'zining klinik belgilari bilan namoyon bo'ladi. Xansirash, kardiomegaliya, taxikardiya, bo'yin venalarining kengayishi, gepatoyugular refluks, ya'ni jigarni bosganda bo'yin venalarining yanada kattalashuvi, dastavval oyoqda, keyin esa tananing barcha qismlarida kuzatiladigan shishlar, yurak auskultatsiyasida qo'shimcha uchinchi tonning paydo bo'lishi, o'pkada dimlanish tufayli o'pkaning pastki qismlarida nam xirillashlar eshitilishi, plevra bo'shlig'ida suyuqlik yig'ilishi, gidrotorikus, qorin bo'shlig'ida suyuqlik yig'ilishi, asid, juda ko'p shishlar hosil bo'lishi, anasarka, katta va kichik qon aylanish doirasida qon aylanish vaqtini 25 sekunddan oshuvi hamda 5 kun davomida diuretiklar bilan sinamali davo o'tkazilganda tana vazni 4,5 kilo atrofida kamayishi surunkali yurak yetishmovchiligining asosiy belgilariga kiritilgan. Kasallikning klassifikatsiyasiga kelganimizda 85 yil davomida Vladimir Xaritonovich Vasilenko, Nikolay Dmitrievich Trajeska, Georgi Fyodorovich Lang tomonidan taklif etilgan tasnif qo'llanib kelayotganligini ta'kidlamoqchiman. Ushbu tasnif 1935 yilda terapevtlarning 12 sezda qabul qilingan. Tasnifda kasallikning 3 bosqichi ajratilgan. Birinchi boshlang'ich yashirin bosqichda surunkali yurak yetishmovchilik belgilari og'ir jismoniy mehnatda yuzaga keladi. Ikkinchi bosqichda yurak yetishmovchilik belgilari yaqqol ifodalanadi. Ikkinchi bosqichning 2 davri farqlanadi. Ikkinchi A davrida gemodinamik buzilishlar katta yoki kichik qon aylanish doiralaridan bittasida rivojlanadi. Ikkinchi B davrida esa gemodinamik buzilishlar ikkala qon aylanish doirasida ham kuzatiladi. Uchinchi bosqich distrofik bosqich. Bu bosqichda organ va tuqmalarda qaytmas o'zgarishlar kuzatiladi. Davo muolajalari samara bermaydi. Hozirda ko'pchilik klinikalarda yuqoridagi tasnif bilan birgalikda New York yurak assotsiatsiyasi tasnifi ham qo'llaniladi. New York tasnifi bemorning jismoniy qobiliyatini aniqlashga qaratilgan. Bu tasnifda yurak yetishmovchiligining 4 funksional sinfi keltirilgan. Birinchi funksional sinfda bemorning jismoniy faoliyatda cheklanish kuzatilmaydi. Ikkinchi funksional sinfda bemorning professional qobiliyati cheklanadi. Uchinchi funksional sinfda har kungi uy sharoitidagi faoliyatda cheklanish bo'ladi. To'rtinchi funksional sinfda esa yurak yetishmovchilik belgilari tinch holatda ham yuzaga keladi. Jismoniy faollikning darajasini aniqlash uchun 6 minutlik yurish sinamasi taklif etilgan. Agar 6 minut davomida bemor 550 metrdan ko'p masofada yura olsa, yurak yetishmovchilik belgilari yo'q hisoblanadi. 6 minut davomida bemor 426-550 metr masofaga yursa, birinchi funksional sinf. 301-425 metr masofaga yura olsa, ikkinchi funksional sinf. 151-300 metr masofaga yursa, uchinchi funksional sinf qayd etiladi.
150 metrdan kam masofaga yurish yurak ichi mavjudligining 4-chi funksional sinfiga xos bo'ladi. Ushbu slaydda yurak mushagining nospisi kasalligi kardiomiopatiyalarga xos sxemalar keltirilgan. Kardiomiopatiya uchun yurakning ishemik yoki yallig'lanish zararlanishlari xos emas. Kardiomiopatiyalarning 3-ta asosiy dilatatsion, gipertrofik va restriktiv shakllari o'rganilgan. Ushbu slaydda ko'krak qafas rentgen tekshiruvi keltirilgan. Chapda normal yurak, o'ngda esa yurak yetishmovchiligiga xos yurak surati tasvirlangan. O'ngdagi suratda yurak o'lchamlarining kattalashuvi, kardiomegaliya xarakterli kardiotorakal indeks bu suratda 75% tashkil etadi. Ushbu slaydda xansirash kuzatilgan bemorga namlangan kislorod ingalyatsiya usulida berilmoqda va bemor tez tibbiy yordam mashinasida transportirovka qilinmoqda. Ushbu slaydda yurak yetishmovchiligining distrof bosqichi uchun xarakterli oyoqlar shishi va trofik o'zgarishlar va hattoki yaralar hosil bo'lishi tasvirlangan. Surunkali yurak yetishmovchiligini davolash juda ham murakkab. Davolash jarayoni bir qator davo usullari birgalikda olib borilishini va davolashda terapevt, kardiologlardan tashqari bir qator tor mutaxassislar ishtirokini taqozo etadi. Davoning asosiy maqsadi xansirash, charchash, shish, taxikardiyani kamaytirishga, nishon organlar, yurak, buyrak, bosh miya, jigar va qon tomirlar zararlanishlarini oldini olishga, bemorlar hayot sifatini yaxshilab, ularning umrini uzaytirishga qaratilgan. Kasallikni davolash nomedikamentoz va medikamentoz usullarini o'z ichiga oladi. Nomedikamentoz usullardan parhez asosiy o'rin egallaydi. Bemor uchun tayyorlangan parhez taomlari yetarli kaloriyaga ega bo'lib, oson hazm bo'lishi kerak. Sutkalik suyuqlik miqdori 800-1000 ml atrofida bo'lishi tavsiya etiladi. Osh tuzini iste'mol qilish keskin cheklanib, ushbu oq ajalning miqdori sutkada 1-3 gram atrofida bo'lishi lozim. Bemorlarga suvni emas, osh tuzini cheklash lozimligini o'qitirish kerak. Chunki suyuqlik cheklaganda organizmda aldosteron va antidiuretik gormon ko'payadi, natriy to'planib qoladi va qon plazmasining osmolarligi buziladi. Bu esa yurak yetishmovchiligini yanada og'irlashtiradi. Davolashda jismoniy faollikni saqlash ham muhim o'rin egallaydi. Jismoniy mashqlarni bajarish neyrogormonlar miqdorini kamaytiradi va qon aylanish tezligini oshiradi. Buning natijasida dori preparatlari samaradorligi, bemorlarni jismoniy zo'riqishlarga chidamlik darajasi, emotsional tonusi oshib, hayot sifat ko'rsatkichlari yaxshilanadi. Surunkali yurak yetishmovchiligini davolashda bemorlarni psixolog parvarishi ham o'ziga xos o'ringa ega. Chunki ushbu surunkali kasallikda bemorlar asabiy bo'lib qoladilar. Asabiy bemorlar hamma va ham davo muolajalarini qabul qilmaydilar. Ularning davoga bo'lgan ishonchi kamayadi. Bu holatda bemorlar bilan suhbat qilinib, ularga kasallik haqida informatsiya berish lozim. Shuningdek, oson o'tkaziladigan testlar orqali bemorni psixolog tiplarga bo'lish va asabiy bemorlarga sedativ davo usullari tavsiya etish kerak. Bemorlarning psixologik tipini Jung mezonlari bo'yicha aniqlash mumkin. Mezonlar 10 ta oddiy savoldan iborat. Jung mezonlari bo'yicha bemorlar 2 ta A va B tiplarga bo'linadi. So'rovnomadagi 5 ta va undan ortiq savolga A javob variantini belgilagan bemor A tipdagi psixoemotsional bemor hisoblanadi. Bunday bemorga psixoterapevtik davo buyuriladi. Yurak yetishmovchiligida dori vositalarini qo'llash 2 ta maqsadga yo'naltirilgan. Birinchi maqsad yurak zarb kuchini oshirishga, ya'ni inotrof faoliyatini yaxshilashga qaratilgan. Bu maqsadda yurak glikazlari qo'llaniladi. Ikkinchi maqsad esa yurakning zo'riqishlarini oldini olishga qaratilgan. Sirkulyatsiyadagi qon hajmini kamaytirish diuretiklar bilan amalga oshiriladi. Neyrogormonlar miqdorini kamaytirishda APEF ingibitorlari, angiotensin 2 reseptorlar blokatorlari, verapamil ishlatiladi. Yurakka simpatik nerv sistemasining ta'sirini kamaytirish uchun beta blokatorlar qo'llaniladi. Qon tomirlarida qon aylanishini yaxshilash uchun esa nitratlar tavsiya etiladi. Yurak yetishmovchiligida ishlatiladigan yurak glikazlari va ularning dozalari slaydda keltirilgan. Yurak glikazlari yurak ritmiga qarab tanlanadi. Ertalabki puls 60 zarbadan kam bo'lsa, yurak glikazlari berilmaydi. Davolashning dastlabki kunlarida tez ta'sir etuvchi strafantin, korglukon vena ichiga yuboriladi. Keyin esa bemorning ahvoli yaxshilanishiga qarab digoksin tabletkasiga o'tiladi. Bradikardiya,
İkinci, üçüncü dereceli atrioventrikular blokada. Sinüs tüpünün zayıflık sindromu. Wolff-Parkinson-White sindromu. Hipertrofi kardiyomiyopatiye. Hipokalemiye. Hiperkalsemiye. Yürek glikozları kullanışa karşı kursatmak soplanadı. Umumi xulosa qilganimizda yürek glikozları yürek nuqsonlarida yaxshi samara beradi. Ularni yürek işimik kasalligida ehtiyot bo'lib qo'llash lozim. Bu preparatlar hipertrofik kardiyomiopatiya va o'pka yürek yetishmovchiligida tavsiye etilmaydi. Surunkali yürek yetishmovchiligida sidik haydovchi preparatlardan gidroxlortiazid, furosemid, etokrin kislota, diakarb kabi diuretiklar va aldosteron antagonisti verashpiron qo'llaniladi. Diuretik davo kuchsiz sidik haydovchi preparatlarning minimal dozasidan boshlanadi. Diuretiklar berilganda har kuni ichiladigan suyuqlik miqdori va tana massasi o'lchab turiladi. Yurak yetishmovchiligini davolashda beta-adrenal blokatorlar birinchi qator preparatlari qatoriga kiritilgan. Bu preparatlar ta'sirida yurak urishlar soni kamayadi. Tomirlar spazmining oldi olinadi va qon bosimi pasayadi. Yurak yetishmovchiligida ishlatiladigan beta-blokatorlar slaydda keltirilgan. Beta-adrenal blokatorlardan davolash xususiyatlariga kelganimizda davoni preparatlarning juda kichik dozasidan boshlash kerak. Beta-adrenal blokatorlar, APF ingibitorlari va diuretiklar birgalikda bir vaqtda berilmaydi. Preparatlarni qabul qilish vaqtlari orasida kamida 2-3 soat farq bo'lishi lozim. Preparatlar aterosklerozda, qandli diabetda, gipertoniya va surunkali yurak yetishmovchiligida, yurak ishemik kasalligi va surunkali yurak yetishmovchiligida va shuningdek taxiaritmiyalarda yaxshi naf beradi. Bronxospazm, atrioventrikulyar blokada, gipotoniya, bradikardiya beta-blokatorlar qo'llanishga qarshi ko'rsatma hisoblanadi. Yurak yetishmovchiligida qo'llaniladigan yana bir muhim dori preparatlari APF ingibitorlari hisoblanadi. Bu preparatlarni qo'llash davomida aldosteron ajralishi, suv va natriyni ushlab qolishi kamayadi. Qon tomirlar devorida shish, miokard gipertrofiyasi, ateroskleroz, arterial gipertenziya, ishemiya jarayonlarining rivojlanishi pasayadi. Ta'sir davomiyligiga ko'ra preparatlar 3 gruppaga bo'linadi. Birinchi gruppadagi qisqa ta'sir etuvchi preparatlar kuniga 3 marta beriladi. Ikkinchi gruppadagi o'rta ta'sir etuvchi preparatlar kuniga 2 marta beriladi. Uchinchi gruppadagi uzoq ta'sir etuvchi preparatlar kuniga 1 marta beriladi. Hurmatli talabalar, yurak yetishmovchiligini davolashda yurak glikozidlari, diuretiklar, verashpiron, nitratlar, beta-adrenal blokatorlar, angiotensin 2 reseptorlar blokatorlari tanlov preparatlar ekanligini yana bir bor ta'kidlamoqchiman. Bu preparatlar dunyodagi deyarli barcha mamlakatlarda kasallikni davolash standartlariga kiritilgan. Shu yerda biroz chekinish qilib, esda qolish uchun akademik Vyacheslav Yurovich Mareyev tomonidan bayon qilingan o'xshatishni keltirmoqchiman. Vyacheslav Yurovich fikricha, yurak yetishmovchiligi bilan kasallangan bemorning yuragi tog' yo'lida o'tin ortib ketayotgan, xorib charchagan otga o'xshaydi. Ma'lumki, yurak glikozlari sistola kuchini oshiradi va sistola vaqtini kamaytiradi. Charchagan otga nisbatan bu preparatlar qamchiga o'xshaydi. Har bir qamchi zarbidan ot sapchib ketadi va tez yuradi. Lekin charchagan ot zo'riqqanidan yo'lda holiqib yiqilishi va o'lishi mumkin. Sidik haydovchi vositalar organizmdagi suyuqlikni, sirkulyatsiyadagi qon hajmini va yurakka bo'lgan zo'riqishni kamaytiradi. Lekin diurezni ko'payishi qonning quyuqlashuviga va yurak uchun kerakli kaliy tuzlarni organizmdan chiqib ketishiga sabab bo'ladi. Sutkalik sidik miqdorining oshuvi renin, angiotensin va aldosteron tizimining faolligini oshiradi va buning natijasida yana shishlar paydo bo'ladi. Otga nisbatan olib qaraganda diuretiklarni berish otning ustidagi yukni yarmini olib tashlash bilan teng. Yarimlangan yuk bilan charchagan ot manzilga yetib boradi, lekin qolgan yuk uchun yana qaytib kelishga majbur bo'ladi. Nitratlar periferiyadagi qon tomirlari, kichik arteriya va venalarning qarshiligini kamaytiradi. Otga nisbatan nitratlar berish otni yo'lini tekislashga, arvaning oyoqlariga rezina shinalarini kiydirish va harakatini osonlashtirishga o'xshaydi. Bu yaxshi usul, lekin yo'lni yaxshilangani bilan och qolgan va charchagan otning ahvoli yaxshilanmaydi. APF ingibitorlar
Beta adına blokatorlar. Angiotensin 2 reseptorlar blokatorları nerogarmonlar miqdorini va yurak qisqarishlar sonini kamaytiradi hamda yurakning qon bilan ta'minlanishini yaxshilaydi. Bu preparatlarni qo'llash otga nisbatan otni to'xtatish, dam oldirish, unga suv va ovqat berishga o'xshaydi. Dam olgach ot o'z manziliga sekin yo'l oladi. Ushbu holatda ot dam olish bilan birga o'zining ishini ham bajaradi. Bu yerda arbakashlar tomonidan aytilgan tishi yedish, dalchi budish rus maqoli yana bir marta o'zini xalqchilligini ko'rsatadi. Lekin hamma vaqt ham dori vositalar yetarlicha naf bermaydi. Dori moddalar samara bermaganda xirurgik usul, yurak transplantatsiyasi o'tkaziladi. Otga nisbatan bu otni avtomobilga almashtirishga o'xshaydi. Bu samarali innovatsion usul, lekin hozircha bu usul juda qimmat turadi. Hurmatli talabalar, shu o'rinda tibbiyotdagi bir oltin qoidani eslatib o'tmoqchiman. Har qanday kasallikni davolashdan uni oldini olgan ma'qul. Yurak yetishmovchiligini oldini olishimiz uchun biz xavf guruhlarini bilishimiz kerak. Xavf guruhidagi kishilar bizning yon atrofimizda. Ular bizning bobo-buvilarimiz, ota-onalarimiz, aka-opalarimiz, qo'shnilarimiz, uzoq va yaqin tanishlarimiz bo'lishi mumkin. Xavf guruhiga kiruvchilar ushbu slaydda keltirilgan. Xavf guruhidagi kishilar orasida yurak yetishmovchiligining bor yoki yo'qligini oson aniqlash mumkin. Buning uchun yurakni asrang deb nomlangan anketa tekshiruvidan foydalanish mumkin. Anketa 16 savoldan iborat. Har bir savolga berilgan javoblar o'z ballariga ega. Ular asosida so'rov oxirida umumiy ball chiqariladi va ballga ko'ra tekshiruvchining ahvoliga baho beriladi. So'rovnoma natijalariga ko'ra 30 ballgacha ball to'plaganlar amaliy sog'lom kishilar hisoblanadi. 31-50 ball to'plaganlar esa yurak kasalliklari uchun xavf guruhiga kiritiladi. Xavf guruhi uchun tavsiyalar ishlab chiqilgan. Tavsiyalar slaydda keltirilgan. Anketada 51-80 ball to'plaganlar bemorlar hisoblanadi va ular uchun ham tavsiyalar mavjud. Anketa savolnomasi natijasiga ko'ra eng og'ir guruhni 80 balldan ziyod ball to'plagan hamda hoziroq davolan boshlashga muhtoj bo'lgan bemorlar tashkil etadi. Anketada ular uchun keltirilgan tavsiyani o'qishni joiz deb topdim. Buni o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Siz bemorsiz. Yurakda jiddiy kasallik bor. Darhol muolajani boshlang. Keyingi pushaymon o'zingizga dushman. Darga nisbatan uxlamang. Uxlagan kishi boshqalarni uyg'ota olmaydi. Yurak temirdan emas. Buni unutmang. Aziz talabalar, ushbu anketa bilan yana bir bor tanishib chiqib, o'zingizni keyingi ish faoliyatingizda albatta qo'llaysiz degan umiddaman. Bugungi ma'ruzamda foydalanilgan adabiyotlar ro'yxati keltirilgan. Ma'ruzada institutimizda keng foydalanish yo'lga qo'yilgan Rossiyaning Giatar Media ilmiy elektron bazalari adabiyotlaridan foydalandim. Shu yerda ma'ruzamni tugataman. Mening elektron pochtam slaydda keltirilgan. Siz tomoningizdan aytilgan har qanday fikr men uchun katta ahamiyatga ega. E'tiborlaringiz uchun rahmat.